Yo'llarimizda tobora avtomobillar ko'payib, harakat jadallashib bormoqda. Bunday sharoitda mashina boshqaruvida doimgidanda hushyor bo'lish, belgilangan qoidalarga qat'iy amal qilish talab etiladi. Albatta, yo'llarda tartibsizliklar, qoidabuzarliklar sodir etilmasligi uchun yo'l patrul xizmati xodimlarining faoliyati katta ahamiyatga ega. Ammo qoidalarga amal qilish u yoqda tursin, yo'l harakat xavfsizlik organlari xodimiga hurmat bilan munosabatda bo'la olmaydiganlar ham topiladi. Bu xudbinlikning oqibati ayanchli bo'lishi mumkin. Andijonlik mana shunday qoidabuzarning qilmishi sababli bir nafar yo'l patrul xizmati xodimi hayotdan bevaqt ko'z yumdi. Yo'l harakat qoidalariga amal qilmaslik ortidan kelib chiqadigan halokatlar sabab qancha odamlar jarohat olmoqda. Yana kimlarningdir bu dunyoni erta tark etishiga sabab bo'lmoqda. Andijonda sodir bo'lgan avtohalokat bu safar ichki ishlar xodimini, yo'l patrul inspektorini bevaqt olib ketdi. 28-yanvar kuni soat 16:00 chamasida Andijon shahar Amir Temur shoh ko'chasida xizmat olib borayotgan yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi 1-safarbarlik guruhi yo'l patrul xizmati inspektor Savdor Sobirov Elyorbek Jakbaralovichni xizmat o'tayotgan vaqtda Damas rusumli avtomashina urib yuborgan. Olgan tan jarohati natijasida Elyorbekning kasalxonaga yotqizilgan. Ko'rsatilgan muolajalarga qaramasdan Elyorbek shu kasalxonada vafot etdi. Ushbu xodimimiz xizmat olib borayotgan davrida yo'l chetida bo'lgan shu Damas avtomashina haydovchisimiz qatnov qismida harakatlanib kelyotib, quvib o'tish qoidasini qo'pol ravishda buzib, ya'ni oldida ketayotgan Spark rusumli avtomashinani o'ng tomonidan quvib o'tayotganda xodimni ko'rmasdan urib yuborgan. O'z xizmat vaqtida jon fido qilgan vatan himoyachisini safdoshlari, quroldoshlari harbiy hurmat bajo keltirib, so'nggi manzilga kuzatdi. Biz esa hammadan yo'llarda harakatlanganda tartib qoidalarga amal qilishlarini so'rab qolamiz.